lift lichda yangi usulini o'ylab topdim. O'sha tomonga ketaverasiz. Mana bu lift orqali. Ana endi bir voshdan sizlarga qisqagina Londondagini aytib turib ko'rsatib o'taman. Mana ko'rib turibsizlar, metro. Mana sizlarga agarda tepa tomonda yoki o'sha yerda ham lentda bo'ladigan bo'lsa, tog'alar, sizlarga gapirib olyapman. Hujjatimiz yo'q bo'lgan hisobdan mana shu tomondan to'g'ri kirishga to'g'ri keladi. Chekka tomonga borib qaranglar, ko'rsatib qo'yaman. To'rt bir yo'llangni tekshiruvlar yaxshigina bo'lyapti. Bitta hozirsa keyin mashinadan tushib borganingizdan so'ng pastdan AeroExpress tomon bilan to'liq ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Albatta videoni davom ettiramiz. Mana endi yaqinroq turib ko'rsataman, o'zingizlarga hozir ko'rsataman. Agarda siz Moskva, Moskovskiy oblast hududiga yangi kirib kelgan bo'lsangiz, albatta siz registratsiya qildirishingiz kerak bo'ladi. Bu holatda sizga ishonchli registratsiya xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta hozir ekraningizda chiqadigan nomerlar orqali faqatgina первичный, ya'ni yangi kirib kelganlar uchun registratsiya xizmatlarini taklif qilamiz. Plus 796-752-52 raqamlariga bemalol WhatsApp nomerlaridan bog'lanib, registratsiya xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Ishonchli va hamma narxlarda. Assalomu alaykum do'stlar. Hamma indekslar bilan Vodiy motor aviakompaniyasi ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun sizlarni barcha savollaringizga javob berib o'tishga harakat qilaman. Ya'ni aeroport bunik bilan agarda hujjatingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, misol juda ham chiroyli holatlarni ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Bugungi holati bo'yicha 11-avgust tekshiruvi juda ham yaxshi holatda. Orqa tomonda Zorovsk gvardiya, bu tomonda 5-tasi bitta bo'lib turib olgan, lekin shu holatda ham agar hujjatingiz bo'ladigan bo'lsa, sizga akkompanyantlarim interesna bu video, sababini aytaman. Nimaga deydigan bo'lsangiz, sababi misol sizning hujjatingiz bo'ladigan bo'lsa, siz Lyubov aeroportdan bemalol bexijolat ketishingiz mumkin. Lekin agar hujjatingiz bo'lmaydigan bo'lgan taqdirda, mana shu videoni ko'rsangiz, siz uchun juda ham foydali bo'ladi. Agarda hujjatingiz bo'lib turib ham boshim og'rimasin deydigan bo'lsangiz, juda ham chiroyli holatda ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Albatta sizlar videoni ko'rsatgan bir bittagina like va kommentariyani kommentariyalarda o'zlaringiz izohlaringizni qoldirib qo'yishlaringizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Va Telegram kanalimiz pastda silkasi bo'ladi, kirib obunib qo'yinglar. Chunki hamma tsenalar, hamma yangiliklar Telegram kanalimiz orqali berib boriladi. Ko'rib turgan laynik tekshiruvi yaxshigina bo'lyapti. Aeroport unutmaniki va bu tomonni ham qarasangiz, bu tomonda ham o'zi Mana endi bir voshdan sizlarga qisqagina Londondagini aytib turib ko'rsatib o'taman. Mana ko'rib turibsizlar, metro ko'ryapsizlar. Chiqishi. Agar siz taksida keladigan bo'lsangiz, ko'rib turibsiz. Mana bitta yaqinroq turib ko'rsataman, o'zgularda ham odam turibdi. Bu tomonda esa 5 tasi mana eshik tagiga borib turib olgan. Agar siz glavniy vaqtdan keladigan bo'lsangiz, vaqt entiriz. Obязательно to'xtatasiz. No. Bitta biz hujjatimiz yo'q deydigan bo'lsangiz, mana taksida to'xtadingiz, misol uchun, mana bitta to'xtaganingizdan keyin shu tomondan to'g'ri o'tasiz. O'tganingizda mana metro ichi bilan sekin o'tamiz. Metro ichi bilan kirish kodi bor. Ya'ni mana shu tomondan bemalol kirsangiz bo'ladi. Endi shovqinlarga e'tibor bermasdan savol men sizlarga kerakli informatsiyani berib o'tayapman. Kerakli informatsiyani shovqini bo'lsa ham obязательно ko'rsanglar juda ham foydali bo'ladigan umidamiz. Hozir sekin mashinadan tushib borganingizdan so'ng pastdan AeroExpress tomon bilan to'liq ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Albatta videoni davom ettiramiz. Ko'rib turganingizdek, mana eskalator tomon bilan to'g'ri tushdik. Tushganimizdan so'ng e'tibor berasiz. Bu tomon mana sizlarga eng kerakli narsa 3-chi vaqt. Lekin biz 1-chi vaqt tomonga yuramiz. Mana bu yerda aeroport, Международный аэропорт deb yozib qo'ygan aeroport bunik bor va mana bu yerda AeroExpress bor. Agar siz oblastdan kelmoqchi bo'lsangiz, bemalol mana shu AeroExpress orqali kelsangiz bo'ladi. Va bu tomon metroning ichi, aytib kirib ketishyapti, yaqinroq ko'rsataman. Kirib ketish metroning ichi. Endi bu tomonga to'g'ri ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni bu yerda to'g'ri yursak ko'rib turganlaringizdek, bu tomondan to'g'ri yursangiz, mana bu yerda AeroExpress joylashgan. Ya'ni sizlarga to'g'riroq ko'rsatib o'taman. Agar siz oblast, mana shunaqangi nimalardan ketadigan bo'lsangiz yoki ketadigan yoki keladigan bo'lsangiz, qarama habdan o'tsangiz bo'ladi. AeroExpress yozib qo'yilgan. Lekin biz hujjatimiz yo'q bo'lgan hisobdan mana shu tomondan to'g'ri kirishga to'g'ri keladi. Mana habdan to'g'ri kiramiz. Turganlaringizdek, orqa tomon kelishni ko'rsatib o'tdim. Qanaqangi holatdaligini juda ham yaxshi holatda. Tinch. Endi orqa tomonni chiroyli ko'rsatib o'taman. To'g'ri kelganingizdan keyin mana bu yerdan kirasiz. Bu tomonning ichkarisini chiroyli ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Albatta bu hujjati yo'q, yo balki hujjatingiz bo'lgan taqdirda ham juda ham udobni bo'ladi. Ya'ni vaqtingiz ketishini xohlamasangiz, albatta shu yo'lda siz menimcha juda ham foydali bo'ladi. E'tiborga olib qo'yasizlar. Endi to'g'ri betdan yurib kiramiz. Terminal yozilgan. Men ham o'zim ham hozir kelib turibman, ko'rib turibsizlar. To'g'ri kelganingizdan keyin obязательно mana mana bitta e'tibor qilasiz. Mana bitta e'tibor qilasiz. Mana
Reislerin numarı. Bugün bizge Özbekistan'ga biletni basadigan bo'lsak, Özbekistan'ga pashti 12:30 chiqargan reislar yo'q. Lekin Brunolla reisimiz bor, albatta Samarqandga. Samarqand 2:25 yana bitta reis bor. Va o'sha reislardan bizatni ko'rsatib o'taman. Hop, ko'rib turganlaringdek, bu tomonda kirishi juda ham svobodna, lekin u chekka tomonda qanaqadir ahvollar yuribdi. O'sha tomonga ham qo'shib olib e'tibor berib qo'yasiz. Va men betdan to'g'ri chiqib ketaman. Lekin -1 etajdan chiqqanda ham obязательно salpal hushyorlikni oshirib qo'yasiz. Sababi, o chekka tomonga borib qaranglar, ko'rsatib qo'yib, u ana chekka tomonga borib turib olar ekan. Kirishdan oldin, agarda sizda ruxsat oldin, ko'ryapsizlar, orqamizdan chiqyapmiz. Demak, agarda sizda hujjatingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, obязательно bir marta o'sha kirishdan oldin tekshirib qo'ying. Oldi tomondan o'sha hamma narsasi ko'rinib turadi. Va lekin eng savodning eng tinch tomoni hozircha shu varianti bo'lib turibdi, lekin bu yerda ham o'zi bil bo'lishim kerak. Men kelsam hozir o'zi bittasi turibdi, to'g'risi. U chekka tomonda turibdi. Sizga nimasi yo'q. Endi baribir eng kerakli qatlarni qidirishga harakat qilamiz. Turibdi, bu yerdan to'g'ri chiqasiz -1. Endi bu yerda glavniy fikr ko'rib turibsiz. Bu yerda tekshiruv bor. Lekin bu yerdan chiqqaningizdan keyin mana bu yerdan to'g'ri chiqib ketaverasiz. İkinci etajga qarab, sababi biz ishimiz ikinci etajda. Lekin xonami bor, tekshiruv xonami. Va yana eshikni oldida ana turib turibdi, hozir ko'rinib qoldi. Turib ketdan chiqqaningizdan so'ng hammasi o'z ko'rinib turadi. Mana bu yerda yuribdi. No, sizga aloqasi yo'q. Sababi bu yerdan bemalol chiqib ko'rsangiz bo'ladi. Va bu tomonga qarab O'zbekistonda reislari e'tibor qilamiz. O'zbekistonda reislari mana 51 dan 70-chi posadkada bo'ladi. Juda ham ko'p reislar. Pasportlarda O'zbekistonda reislari ketadi. Hozir endi Turkiyani ketyapti. Turkish Airlines'ga 51 dan 52-cha O'zbekiston havo yo'llarining reysi bo'ladi. Mana shu ko'rib turganingizda. Ketib bordingiz. Va kelganingizdan so'ng obязательно tabloga qaraysiz. Birinchi bo'lib reislarni bilib olish uchun hammasiga qarab, qarashingizdan shart emas, sababi bu yerda o'zbek aniq. Ya'ni O'zbekiston havo yo'llarini o'rganmasangiz, birinchi sifatsiz bo'ladi. Свободный, свободный, bugün tablo bo'yicha 25-chi qanday reysi yo'q. Va endi eng kerakli narsaga e'tibor qilasiz. Ya'ni yetib kelasiz. Kelgandan keyin mana bu narsa bor. E'tibor qilgan joyda O'zbekiston havo yo'llarini nimasi? Qo'l yuki. Ya'ni O'zbekiston havo yo'llarining qo'l yuki 25 cm 35, 35 ga 25 cm bo'lishi kerak. Plus 15 cm. Nimasi? Uzunligi bo'lishi kerak. Mana shu yerda yuksakish kerak. Yuksak ko'rasiz, kattagina 500 dollar. Bunga qisqasiz bo'ladi. Qaranglar, agarda xuddi mana shunaqangi, mana bitta chiqishda ham melisalar turgan bo'lsa, mentlar turadigan bo'lsa, bu holatda men lichna yangi usulini o'ylab topdim. O'sha tomonga e'tibor berasiz. Mana bu lift orqali ko'rib turibsiz, -1 etajdan liftni ham albatta ko'rsatib o'taman. Ammo -1 etajdan to'g'ri shepga chiqasiz. Bu yerda ko'rib turibsizlar. Liftni oldida hech qanaqangi proverkasi bo'lmaydi. Aynan siz O'zbekiston havo yo'llariga bilet xarid qilgan bo'lsangiz, misol uchun ertalab 9:05 yoki 20:20, 20:50 va hokazo. Mana shu lift orqali bemalol chiqsangiz, juda ham zo'r holatda. Ya'ni bu yerda e'tibor qiladigan narsamiz shundan iboratki, agarda o'sha 1 etajdan chiqdingiz, например, bu yerda misol uchun ko'rsatilgan elementlar turibdi. Endi qaysi usulni bor degan bo'lsangiz, mana usulni zo'ri siz shunchaki lift orqali chiqasiz. Albatta, buni men sizga hozir
nimalar orqali ham ko'rsatib beraman, video orqali ko'rsatib beraman, qanday qilib chiqib, qanday qilib tushishligini. O'sha orqali ham polni bilib olish mumkin. Undan oldin men sizlarga o'sha hozir bagajni pravilalari, ya'ni qanday qilib, qaysi kompaniyaga, qanaqangi razmer bo'yicha o'sha bagajni olish mumkinligini ham ko'rsatib o'taman. Va keyin o'sha bir-ikkita kerakli informatsiyalarni va o'sha ma'lumotlar haqida gaplashib o'tamiz. Albatta videoni o'tkazib olmasdan ko'rib tursizlar bo'lgan. Do'stlar, endi o'sha misol uchun keldingiz, bagajingiz ko'p misol uchun. Deb ular bizga aloqaga chiqdilar. 3,5 rublga havo yo'llarinikini 32 kilo bagaj. Agar siz Boeing samolyotiga bilet xarid qilgan bo'lsangiz, 32 kiloyi o'sha 32 kilo bagaj 3,5 ming bo'ladi. Agar siz Airbus reysiga bilet xarid qilgan bo'lsangiz, misol Farg'ona, Namangan, Bahojizo. Ularga 32-8lar bor. Airbus Express ga xarid qilgan bo'lsangiz, bunda siz ham 3,5 ming bo'ladi. Faqatgina bagaj hajmi 23 kg bo'ladi. O'sha tomoniga e'tibor qilib qo'yasiz. Xo'p, endi men sizlarga o'sha hozir pastda minus birinchi etajdan yanada yaxshiroq holatda qanday qilib chiqish mumkinligini ko'rsatib o'taman. Va shu bilan videomizni yakunlashga harakat qilaman. Albatta, biletlar xarid qilish uchun ajratilgan ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib qo'yasizlar bo'laveradi va undan tashqari qanaqadir tushunmagan joylarim bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldirsanglar, to'g'ri informatsiya tushishga harakat qilaman. Va kanalimizga, Telegram kanalimizga obuna bo'lishdan chiqarmaysiz. Siz bu tomondan yurmaysiz. To'g'ri, mana ko'rib turibsiz, bu yerdan to'g'ri kelasiz, bu tomonga chiqish eshigi bu tomondan. Ko'rib turibsiz, mana chiqish eshigi bu tomondan Air Express'ga. Mana chiqish eshigi ko'rinib turibdi. Lekin siz bu tomondan yurmaysiz degan, to'g'ri mana bu yerda lift bor. Mana sizlarga agarda tepa tomonda yoki o'sha yerda ham mentlar bo'ladigan bo'lsa, tog'alar, uzrida gapirib olyapman. Yoki tepa ikkinchi etaj, главный vaqt uchinchi etajda tog'alar bo'ladigan bo'lsa, mana shu usul uchinchi usul deb ataladi. Bu birinchilardan bo'lib aytayapman. Endi qolganlar bilganlar o'zi biladi menimcha. To'g'ri yurib kelasiz. Yurib kelganingizdan keyin lift bor. Yukingizni bemalol qo'yib, misol o'sha liftni bossangiz, albatta tepa tomon, misol ikkinchi etajnikini bosasiz. Obязательно. Nimaga deydigan bo'lsangiz, bu ikkinchi etajnikini boshingizdan maqsad sababi misol tepada ikkinchi etaj glavniki O'zbekiston havo yo'llariniki UTR hamma reyslar ikkinchi etajda bo'ladi. Birinchi etaj kutib olish zonasi. O'sha tomonni e'tiborga olib qo'yasiz. Hozir siz liftimiz tushishini kutib turibsiz. Baholasa tushsa, sizlarga yana to'liqroq hozir qanaqangi holatda chiqish mumkinligini ko'rsatib o'taman. Yana bir marta eslab qolinglar. Liftimiz tushguncha ko'rib turibsiz. Bu metrodan kirib kelish, bu tomondan o'tasiz. O'tganingizdan keyin agarda 3-chi etajda tog'lar bo'ladigan bo'lsa, 2-chi etajda to'g'ri tabiqa kelasiz. Ko'rib turganingizdek, mana liftni bossangiz, lift tushadi. O'zingiz shoxlar kabi ichiga kirasiz. Endi e'tibor berasiz, bir emas, biz bosishimiz kerak, 2-ni bosamiz. Mana, 2-ni bosdik. 2-chi etaj yozib qo'ygan bilet departure, ya'ni uchishni yozgandan keyin to'g'ri bu tomonga qarab turib olasiz. Mana, chaqirdi. Birinchi etaj ko'rib o'tdingiz, birinchi videoda ko'rinadi. To'xtatib ko'rib olsangiz bo'ladi. 2-chi etaj, endi qarang. 2-chi etaj chiqdik. Ochildi, chiqdim. Mana endi qarang. Mana masjidda. Masjidda haliginda tog'alar turgan edi. E'tibor qilgan bo'lsangiz. Ana turib olishgan. Ko'rib turibsiz, men videom qira, chunki 05x olyapman o'sha hisobdan. No 100% ga mashq holatda mana shu yerda turishadigan bo'lsa, albatta bu usul sizga juda ham foydali bo'ladi. Chunki betdan chiqasiz, bu tomonga siz anaqangiz yo'q, tekshir degan narsani o'zi yo'q. Chiqqaningizdan so'ng to'g'ri o'tsangiz, mana misol havo yo'llarini registratsiyasi. To'liqroq ko'rsatib o'taman, mana misol uchun. Mana havo yo'llariniki 51 dan 53-chi pasatkagacha bo'ladi registratsiyasi. Shu yerda bemalol registratsiyadan o'tsangiz bo'ladi. Mana shu pasatkada. Bugun juda ham foydali video bo'ldi. Men lichni o'zim sababini aytadigan bo'lsam, sizlarga bu manetdan chiqish, chunki shuni kelishimni hisoblab, qarasam tog'alar turibdi. Ya'ni bitta tog'alar turibdi va menga qiziq bo'lgan tomoni qanaqa qilib ikkinchi qo'tni topish mumkin. Qarasam lift bor ekan. Liftni oldi, bular hech qachon turmaydi.
sababi aniq. Chunki yo chiqish tomonidan turadi yo glavniy kirish tomonidan turadi. Bu lift joylashgan joyi bo'lsa, o'rtalig'ida joylashgan, unga chim e'tibor bermaydi. Mana hamma liftlarga o'zining e'tibor bersalar bo'ladi. Bu esa yetardi reis. Bet registratsiyani o'tganingizdan keyin ko'rib turibsiz, betdan to'g'ri tamojna kontroldan xazinani zaliga kirib ketsangiz bo'ladi. Juda ham zo'r holatda. Bizni qancha ko'p podeshka qiladigan bo'lsanglar, biz yanada yaxshi videolarni chiqarib borishga harakat qilamiz maksimalni tarzda. Va mana ko'rib turibsizlar, polnisti sizlarga kirishdan tortib chiqishigacha bo'lgan hududni ko'rsatib o'tishga harakat qildim. Tepa tomon tekshiruv bomba bo'lyapti. No, tekshiruv bomba bo'lgan taqdirda ham yo'li bor, hamma narsaning yo'li bor bo'lgani singari, albatta buni ham yo'li bor. Endi Xudo xohlasa, ertaga qiladigan videomizda bitta chiroyli ma'lumot berib o'taman. Hujjat yo'q insonlar uchun juda ham foydali bo'ladi. Ya'ni hujjatingiz yo'q bo'lsa ham, siz xuddi hujjati bor qonuniy inson kabi ketishingizni imkoni bor. Bemalol cho'chimasdan yubbul hududda yurishingiz imkoni bor. Bu uchun faqatgina videoni oxirida sizlarga prinsip sifatida aytayotibman. Vaqtingizni sarflamang, pulingizni sarflamang. Posolstvoga borib, pasportingizni falsifikat pechatingiz bormi, boshqasi bormi, nimaingiz bo'lsa, migratsioniz falsifikatimi, boshqami? Albatta, faqatgina siz posolstvoga borib, o'sha uterinli pasportni olishingiz sizga to'g'ri keladi. 4 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun vaqtingiz ketadi. No, siz qonuniy, ofitsialni juda ham zo'r holatda uyingizga ketishingiz va yana qaytib kelib ishingizni davom ettirishingiz mumkin. Bu albatta sizlar uchun foydali ma'lumot. Agar foydasi tekkan bo'lsa, like bosishdan chiqmasa bo'ldi, xudo xohlasa. Salomat bo'lasizlar. Har doim sizlardan Vodim motor aviakassasi bo'ldi, ko'p singillarim. Uterni pasportni bilmoqchi bo'lganlar, ertangi videomizda obyazatelni ko'rishlaringizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Agar tushunmagan joyingiz bo'lsa, menga aloqaga chiqsanglar, o'zim to'liq tushuntirib o'taman yana bir marta.